Bir kuni men YouTube ko'rib o'tirganimda Hekelning videosi meni rekomendatsiyamdan chiqib qoldi. Siz Minecraft o'ynayapsiz. Va to'satdan zerikib qoldingiz. Bu videoda Java uchun top 10 ta modlarni ko'rsatib o'tgan va bu videoni ko'rib meni miyamga birinchi kelgan narsa: Bedrockchilarni ish qisganmi? Xullas, bu videoda Bedrock uchun, ya'ni sizni qo'lingizdagi telefoningiz uchun top 10 ta modlarni обзор qilaman. Agarda siz kuchsiz telefon uchun shader qidirayotgan bo'lsangiz, bu mod aynan siz uchun, aniqrog'i shader. Bu shader har qanday kuchsiz telefonlarga ham tushaveradi va o'ta реалистичный bo'lmasa ham, mana bu yerda soyalarni ko'rib turibsizlar. Xullas, chidasa bo'ladi. Bu Xullas, boya aytib o'tganimdek, bu shader bilan video olsangiz, juda ham meringiz chiroyli va odamlarga, ya'ni obunachilarga yoqadigan bo'ladi. Xullas, shader juda ham go'zal. Hattoki suvlari ham o'rtacha, mana suvlari ham normaliki, oddiy suvdan yaxshi turibdi. Xo'sh, bizani keyingi modimiz juda ham ko'pchilik qidirgan va ko'p seriallarda asqotadigan modlardan biri telefon va pul modi. Qishloqdagi videolar uchun ayni muddao bo'lgan modlardan biri. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bu mod обзор i juda ham kam bo'lib qoldi. Ну, mayli. O'sha qishloq mavzusidan chetlashmagan holda bizani keyingi modimiz mashina modi. Xuddi menga o'xshab shu tuxumlar orasidan olasizlar va bu yerda faqatgina mashina emas, mototsikl modi ham bor. Oppa, mana bizani birinchi mashinamiz, Bugatti mashinasi ekan, juda ham ajoyib ko'rinishi. Edit qilsam bo'lar ekan, a. Anavi Instagramdagi mobilograflarga o'xshab. Okey, mashinaga o'tirib bir haydab ko'raylikchi. Op. Wow. A few moments later. Yo'q, bola, ayb menda emas, просто o'zi suvga ketib qoldi. Tez yurar ekan, но lekin suvda ham yuryapti, negadir suvda ham ishlar ekan. Shundoq yonginamda qishloq bor ekan, ko'rib qoldim. Oppa, ana bittasini bu yoqqa, ikkinchisini bu yoqqa. Okey, wow, turishini qaranglar buni, qora pantera. Xo'p, mana bu mototsikllarni ham qo'yamiz. Aytgancha mototsiklni ham hozir haydab ko'ramiz. Va bu oq rangda ekan. Xo'p, bunisini ko'ramiz. Okey, bunisi qora rangda ekan. Но menga qora rangdagisi yoqdi. O'shaning uchun shu qora rangdagisini haydab ko'ramiz. Qani? Okey. Drive. Wow. Wow. Mana bu yerda 3 qator joni bor ekan. Ну, chiroyli turishi chiroyli. Wow, anavi birinchi лицо mida nima o'shanda вообще ajoyib ko'rinar ekan. Zo'r ko'rinar ekan, короче. Xo'p, haydab ko'ramiz. Qani, bu ham tez yurib ketadimikan? Wow, bu ham tez yurib ketar ekan, xuddi mashinaga o'xshab bundan oldingi. Hop, tiqilib qoldim va bu ham suvga tushib ketdi. Y yo la sigo enamorando, regalando, estoy deslumbrando. Lo usted mamita que ahora nos estamos alejando, no te estoy viendo, los días volando. Estás sola tú prefieres. Mana bu qishloqi mototsiklga o'tirib oldi va drift qildi, o'zinglar ko'rgan bo'lsanglar. Xullas, mana bu yerda open deyapti. O, bu yerda anavi ham bor ekan. Bak deymizmi? Haydab ketdi. Agarda mana shu modni o'rnatsangiz, o'yinga kirayotgan vaqtda mana shunaqa ko'rinishda turadi. Va o'yinga ham kirib oldik. Ko'rganinglardek, mer juda ham ajoyib ko'rinyapti, xuddi animatsion multfilmlarga o'xshab ko'rinyapti. Ну, bu mod juda ham qiziqarli va bu mod bilan o'ynasangiz, siz aniq zerikmaysiz. Va mana bu yerda gullarni ham rangi o'zgarar. Rangi debman, shakli o'zgarar ekan. Mana bu yerda daraxtni ham rangi va shakli o'zgaradi va juda ham ajoyib ko'rinishda bo'lyapti. Navbatdagi modimiz ko'pchilik qidirgan va qishloqdagi videolar uchun ayni muddao bo'lgan tsunami modi. Bu modning ishlash tartibi juda ham oson. Mana bu yerga shunchaki bir chelak qorni qo'yasiz. Misol uchun qorni hozir misol tariqasida olyapman va bu mana shu butun olamni qoplab ketadi va hamma yerga. Butun olamni qor qoplab ketadi va buni to'xtatish juda ham oson. Shunchaki mana bu stop chelakni olasiz va bu yerga shuni bosasiz va bu to'xtadi. Yana bir marta qor bilan bossangiz, yana davom etaveradi. Mana, deyarli butun daraxtni qoplab ketdi va endi bu butun olamga tarqalishda davom etaveradi, qachonki siz to'xtatmaguningizcha. Bizani keyingi modimiz zombi apokalipsis modi. Bu yerda nafaqat zombilar va turli xil qurollar modini ham topishingiz mumkin. Sizlar ham xuddi mendek modlarni qayerdan yuklab olishni o'ylab o'tiribsizlarmi? Albatta, bu modlarning barchasini meni Telegram kanalimdan yuklab olishinglar mumkin. Bu videoni ko'rayotganingizda men allaqachon Telegram kanalimga bu modlarning barchasini tashlab bo'lganman. Stop. Lekin bizda kichkina muammo bor. Bu YouTube kanalim yangi bo'lganligi uchun описание va kommentariyada hech qanaqangi ссылка qoldirib bo'lmaydi, ya'ni Telegram kanalimning ссылка sini qoldirib bo'lmaydi. Lekin sizlarga hozir Telegram kanalimni qanaqa qilib topishni o'rgataman. Shunchaki Telegramning qidiruv bo'limiga kuchukcha Frozen Channel va oxirida ikkita L, o'shanga ahamiyat beringlar. Va mana shu birinchida turgan kanalga o'tib obuna bo'lasizlar va bu yerga kelganinglarda men allaqachon modlarni tashlab qo'ygan bo'laman. Menimcha, tushunarli bo'ldi. Unda nimani kutyapsizlar? O'zi bugungi ko'pchilik modlarimiz seriallar uchun ekan. Bu modimiz ham serial uchun, ya'ni NPC modi. Xuddi mana shu yerda moblarni paydo qiladigan mana bu tuxumlarning yonida olasizlar NPClarni. Mana NPCimiz bu o'g'il bola, mana bu sarig'ida qiz bola bo'ladi. Buni qo'liga dekoratsiya berishinglar ham mumkin. Mana bu to'pponchani qo'liga topshirib qo'ysanglar и keyin yana bitta qulay tarafi bor. O'tirib mana bu pull post degan tugmani bossanglar, bu yotadi и o'tiradi, shunaqa harakatlar qiladi. Va mana bunisi qiz bola NPC. Buni ham qo'liga turli xil dekoratsiyalar berishinglar mumkin. Vau, mana bu manzarani qaranglar. Keyingi modimiz обзор i har doimgidan ham juda ham qisqa. Ya'ni har bitta Bedrock ichida mana bunaqa tugmalar ko'rinib turadi, lekin youtuberlar uchun bu tugmalar ko'rinishi juda ham g'alati bo'lishi mumkin. Aynan bu modimiz mana shu tugmalarni yo'q qilib beradi, xuddi ko'rib turganinglardek. Tasavvur qiling, siz shaxtaga keldingiz va sizda bor yo'g'i to'rttagina fakel bor va bularni siz qo'ydingiz va sizda bir dona fakel qoldi. Aynan shu vaziyat uchun menda ajoyib bitta mod bor. Menimcha, buni ko'pchilik bilsa kerak. Xo'sh, verstakni qo'yasiz va uni ochib, uning ichiga fakelni shunday o'rtasiga o'rnatasiz va bu yerdagi fakelni olib, shunday chap qo'lingizga qo'yasiz va bo'ldi, sizni chap qo'lingizda fakel turadi. Endi bemalol almaz qozishingiz mumkin. Keyingi modimiz, aniqrog'i kartamiz, Rederpning videolarida ko'pchilik ko'rgan o'sha Sochi Community shahri, ya'ni Femkent shahri. Adolatsizlik va jinoyat to'lib toshgan bu shaharda siz turli xil seriallar olishingiz mumkin. Bir marta adashib ketdim. Ming marta eshitgandan ko'ra bir marta o'ynab sinab ko'rishinglarni tavsiya berardim. Qayta-qayta like bosing, obuna bosing deb sizni boshingizni qotirmayman. Shunchaki video sizga yoqqan bo'lsa yokida foydali bo'lgan bo'lsa, nima qilishni o'zingiz bilasiz va modlar doimgidek Telegram kanalimda. Agar ushbu video 50 ta like yig'adigan bo'lsa, yana bir ajoyib video chiqarishga va'da beraman.